Сегодня день наших солдат. Мы поздравляем вас. Я думаю, вы самые главные люди в нашей земле. Мы ученики поздравляем вас и желаем самого хорошего, счастливого и очень хорошие достижения вашей жизни assalomu alaykum bugun o'n to'rtinchi yanvar harbiylarimizning bayramlari hisoblanadi harbiylarimizni chin dildan tabriklaymiz va ularga sihat salomatlik oilaviy baxt va kelgusi ishlarda muvaffaqiyatlar tilaymiz harbiylarimiz bizning tinch osuda yashashimizning sababchilari hisoblanadi ular har daqiqa bizning osmonimiz musaffo bo'lib turishini ta'minlab berishadi harbiylarimiz bizning hayotimizning poydevorlari hisoblanib biz uchun xizmat qilishadi

to'qson ikkinchi yilning o'n to'rtinchi yanvarida o'zbekiston respublikasining oliy kengashi o'zbekiston respublikasi hududida joylashgan harbiy qismlar va harbiy o'quv muassasalari to'g'risidagi qarori asosida o'zbekiston respublikasi o'z qurolli kuchlari tashkil etildi o'zbekiston oliy kengashining bir ming to'qqiz yuz to'qson uchinchi yil yigirma to'qqizinchi dekabrdagi vatan himoyachilari kunini belgilash to'g'risidagi qonuniga binoan o'n to'rtinchi yanvar vatan himoyachilari kuni deb e'lon qilindi namangan viloyati kosonsoy tumanidagi ixtisoslashtirilgan maktabining oltinchi aniq sinf o'quvchisi va diyoraning vatan himayachilari kuniga bag'ishlagan videoroligi